Yaqinda bir pasportni yo'qolgani to'g'risida muhojirlar eng ko'p to'planadigan guruhlarda e'lon tarqatdik. Bir hafta ichida 4 kishi qo'ng'iroq qildi. Qo'ng'iroq qiluvchilar pasportimizni suyunchi puli evaziga qaytarishlarini bildirishdi. Narxi 2000 rubldan 5000 rublgacha. Sharti esa karta orqali o'tkazish. Hali pasportni ko'rmay turib, kartaga pulni o'tkazamiz va undan keyin pasportimizni olishimiz mumkin bo'ladi. Qizig'i, pasport bitta, topib oluvchilar esa 4ta, yana har xil manzillarda edi. Undan ham qizig'i, hech qanday pasport yo'qolmagan, pasport qo'limizda edi. Bu bir sinov edi. Bu sinovni o'tkazishimizga esa mana bu voqea sabab bo'ldi. Bundan bir hafta oldin bir o'rtog'im pasportini yo'qotdi. Qaysidir bir metroda o'zi ham bilmaydi, ketishda topilib qolar balki deb umid e'lon berdik. Nomerni qoldirdik, e'lon berdik. Bugun e'lon berganimizda ertasi kuni bir nomerdan telefon keldi. Oldik, mana shunaqa bola bormi sizlarda dedi, bor dedik. O'sha bola pasportini yo'qotdimi? Dedi, ha, yo'qotdi, mana shunaqa. Siz topib oldingizmi? Ha, biz topib oldik. Elchixonadamiz hozir dedi. Men aytdimki, tamam, ism familiyangizni ayting desam, ism familiyasini dedi-da, xullas dedi, kartaga 5000 tushursang, keyin posolstvani oldiga olib chiqaman dedi. Endi u paytda u narigi o'rtog'im o'sha kuni men gaplashgandan keyin kechqurun posolstvani yoniga borgan. Shtobi ishonchli bo'lsa deb borgan. Borganda telefon qilgan unga. Telefon qilsa, oldim meni kartamga 5000 tasha, keyin olib chiqib beraman pasportingni degan. Bezovcher degan. Deganda, bo'pti, xo'p, menga pasport patent rasmini jo'nat WhatsAppdan degan. Deganda u bola yo'q, jo'nata olmayman. Nu agar kartamga 5000 tasha, olib chiqib beraman deb shunaqa qilib aldadi. Aldagandan keyin menga telefon qildi u odam. Ertasi kuni menga telefon qildi, ism familiyangni, mana shunaqa ism familiyam, mashina dedim. Yo'q dedi, anu bola kelsin dedi, pasportni olib kelsin, olib ketsin dedi. Men aytdim, karta so'rasiz, mana shunaqa desam, yo'q, bizda mana shunaqa 5000 berasan, pasportingni olasan, bo'lmasa pasportingdan umidingni uz, deb shunaqa dedi. E'londa qoldirilgan telefon raqamiga qo'ng'iroq qildik. Raqam egasi chindan ham elchixonada ishlaydigan shaxs bo'lib chiqdi. Ammo pulni karta orqali o'tkazish tartibi yo'qligini ta'kidladi. Yo'qolgan pasport topilsa, borib shunday olsa bo'ladimi? Yo'q, jarima to'lanadi baribir. Chunki u fuqarolik pasporti O'zbekiston davlat mulki hisoblanadi. U hujjat. $55 miqdorida ma'muriy javobgarlikda. Endi O'zbekistonda ham hujjat yo'qotsangiz, uchaklatgacha jarima to'laysiz, sizga $55. Undan oshchasi yo'q. Lekin kartaga o'tkazilmaydi. Yo'q. Unaqa narsa ni kom suchi yo'q. Rossiyada pasport juda ham muhim hujjat. Uni yo'qotish boshqalardan ham ko'ra mehnat muhojirlariga juda qimmatga tushadi. Endi hammamiz, masalan, hamma o'zbek, qirg'iz, tojik, hammamiz musofirimiz bir pasportingni topib oldim falon deb kartaga pul so'rasa tushurmasin. Keyin yana kvartira topib bering falon deb ana o'zini nochor ko'rsatib, ba'zi odamlar bor, yo'lda qolib ketdik deb kartaga pul tashatadi. Ularga ham ishonish kerak yo'q. Ehtiyot bo'linglar, tobi. Hech kim aldanib qolmasin. Hammamiz masalan, qurilishda ishlaydiganlar biladi, qo'l bir haftada bir dona pirchetka beradi. Qo'l bor-ku, qo'l harchilib ketadi. O'shani qiynalib topgan pulni bu mashinalarga bermaylik. Ehtiyot bo'linglar. Pasport topib olganlar hafsala qilib elchixonaga borib topshirganlari ma'qul, chunki yo'qotgan odam baribir o'sha yerga boradi. Bu borada muhojir Zokirjon Qobulov yurtdoshlariga foydali taklif bilan chiqdi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Avvalambor hech kimning pasporti yo'qolmasin va bu pasportni yo'qolishni oldini olish uchun, yo'qolgan taqdirda oson topilish uchun men o'z pasportimni ichiga telefon raqamini va ismimni yozib qoldirdim. Bu muqovasiga mahkamlangan. Sizlarga ham shuni tavsiya qilaman. Sizchi, bu kabi voqealarga qanchalik tez-tez duch kelasiz? Fikrlaringizni, mulohazalaringizni, munosabatlaringizni kutamiz.